Hürmetlik vatandaş, leksiyemizi davamlaştırımız. Leksiyemiz endi muhakemesiz bilen bille. Leksiyelerini körüp öttük vatandaş. Vaziyeti ciddi, özgürüş, şundak deymiz. Endi sizlerge sözlevatkandı, leksiya sözlevatkandı, obzor sözlevatkandı, şundak deymiz. Çünkü bu vaziyet qatarlışıp. Ay deryada akkan dolqun bir türlü bir yenip digidek kayni yenip pekip, türlü pekip, yana alga qarab. Avvalqı dolqunni iştirip mangandak, hazırqı vaziyet del birinin kayindin kelivatıdı, yeni bulup kelivatıdı. Qarısınız əsi konu nərsə. Lekin yenilenip kelivatıdı. Cemiyet, cahan, zaman onu yenilap kelivatıdı vatandaşım. Ben bir misal elip anlattırım. Ötken yılı 9. ayda, günü qaysı isimde kalmadı geçirim. Ötken yılı 9. ayda sabık prezident Trump hükümetinin Seyye ve Mülazimet Ministeri Tayvan'ga aeroplan bilen düşkende o olturgan aeroplan memuriyet yoki memuri kadrlar hükümet erbapları olturduğun aeroplan. Memuriyetinin aeroplanı. Ötken yılı 9. ayda dikkat mı vatandaşım? Endi arada hazır 9 ay öttü deyimiz mi? 9 ay ötkende yana bir aeroplan. Amerika'nın aeroplanı Tayvan'ga kelip düştü. Bunun belgisi 51-50. Bu numar aeroplançı numar bolsa kerak. Lekin harbiy ishlar belgisi C-17'de. Osmonda zomagar deb ataladi ekan. Harbiy aeroplan Tayvan'ga kelip düştü. Biz saylam davrida o'tgan yil 11-12 yillarda hamma gaplarni anladik vatandaşım. Men shu vaqt dedim esingizda bordi vatandaşım. Amerika'da Demokratlar Partisi'nin a'zolari, Amerika'da Cumhuriyetçiler Partisi'nin a'zolari, Amerika xalqining o'g'il qiz farzandlari. Bu partiyalar ara cho'ng majra bo'lmaydi. Metod yoki Amerika xalqiga qanday xizmat qilish metodlari bo'ladi. Biz odatda ko'nib qolgan bo'yicha prezidentning siyosatida prezident bilan ataymiz. Lekin siyosat, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarining jungo qiratgan siyosati bu davlatning siyosatidir. Amerika mushu davlatning siyosatidir. Shunga her ishga partiyaning a'zolari Amerika Qo'shma Shtatlarining o'g'il qiz farzandlari siyosatda o'zgarish bo'lmaydi, metodda o'zgarish bo'ladi degan edim. Bugun qanday bo'ldi vatandoshim? Mushu xulosa, mushu fikrimga hozir xulosa chiqaraman. Shu vaqt so'zlagan edim sizga. Bu xulosam nima? O'tgan yili 9 oyda Tayvanga tushgan aeroplan minister, Amerikaning mulozimat va sayya ministri o'ltirgan aeroplan ma'muriyat aeroplani edi. Aradan 9 ay ötdi. Bu bütün dünyaya zaman makan karşıda etkan hiç dememez. 9 ay hiç dememez. Siz bizge bek eğer nayet uzun vakit. Lekin zaman makan karşıda etkanda hiç kandak vakit hesaplanmaydı bu. 9 ay ötdi bugün Tayvan'a düşken aeroplan C-17'de belgelik her bir aeroplan. Muşunun bilen Xuda meni qandaq mijazınız joңdan xey deyishki nisb qilganligi uchun Xudoga ming rahmat. Qandaq mijazınız joңdan xey? Hozir 3 milyon, 5 milyon Uyg'ur Nazarband xonida. Hayat mamat ichida qarshilik ko'rsatanmaydi, bir Xudoga yig'laydi. Bir Xudoga yelinib yalvurdi. Hayat mamat yoki halokat ichida. Cüngülük bir milletni bozak etip muş halga keltirdim. Endi özüңнің halıga qarab bak. Qara. Kudretin var, devlet küçüğün var, devlet müdafiələrin var, qatar qasqanğı tizip qoyğan muamudek tizilip durduğun askerlerin var. Özüң dedin, Amerika Qo'shma Shtatlarining aeroplan Tayvanga tushadigan bo'lsa, urush dedin. Qanday mijazing? Men mushunda devoladigan odam vaqti kelganda. Qanday mijazing jo'nan xay?
Endi bunun kendi neme iş yüz berdi? Peraz kıla alışın mümkün mü? Tasavvur kıla alışın mümkün mü? Men hazır tasavvur kıla alayım. Muş aldı men tasavvur kıla alayım. Bunun keyniden Amerika Qo'shma Shtatlar Tayvandan nima? Sen qo'rqsan buni og'zimda chiqarsam jungoloq. Amerika Qo'shma Shtatlar Tayvandan mustaqillikni e'tirof qiladi qanday? Bu ihtimollik. Çünkü bugün her bir aeroplan Tayvan'a uçtu ya. Buna tayyorliging bormi Jungo? Buna tayyorliging bormi Jungo? Jungodan hay. Mana vaziyatning taraqqiyoti mana shunday bo'ldi vatandishim. Vaziyatning taraqqiyoti mana shunday bo'ldi. Vaqtni aytib beray endi sizga vaqt. Qarab turing. Bugun atdiganda so'zda Prezident Joe Biden Yevropaga ziyoratga mangdi. Ertəgün mangdi. Ziyorat menishning oldida harbiy aeroplan Tayvanga uchdi. Ziyoratga menishning oldida bundan keyin dunyoda yarashardi. Sodi tijorat nizomnomasi tuzishga Jungo qatnashmaydi. Bundan keyin dunyoda fan texnika to'g'risida nizomnoma tuzishga Jungo qatnashmaydi. Biz demokratik ellerinin bazarını qo'g'daymiz, kapolat qilamiz, Jungoning bazarini emas. Sening tayin ediganing Jungo g'arb dunyosining oldin nochilik bilan so'zlab kelayotganing boshqa kuch emas. Faqat sendeki bazar. Afsuski hozirdan boshlab bu bozorni g'arb dunyosi yetildirdi. Ya'ni setib olish kuchi paydo qildi. Jungoda boshqa qo'sig'i to'ymagan Jungoda setib olish kuchi paydo qildi. Yani g'arbliklar o'zi qildi buni. Sen bunun için kirilib ketding, kengayib ketding. Bütün dünya hukmron bo'lmoqchi bo'ldi. Oqibat nima bo'ldi? Chiqarildi xulosa. Tijorat va yoki fan texnika to'g'risida nizomnoma tuzishga qatnashmaysiz. Degin. Enadagi qiyosni aytib bo'ldik, parazni aytib bo'ldik. Bugun harbiy aeroplan tushdi, vaqtni aytib beraman sizga degandim. Hozir endi Yevropaga mangdi. Prezident Joe Biden NATO bilan ko'rishdi. Yevropa ittifoqi davlat boshliqlari bilan ko'rishdi, o'zi aytibdi. Uning keyindan Shveysariyaga berib, Jenva shahrida Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Putin bilan ko'rishdi. Men hozir bevosita vaqtni bog'lab boqay. 6-kuni Tayvanga tushdi. Harbiy aeroplan. 16-kuni Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Putin bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden suhbatlashdi. Aralıqda 10 kun vaqt bor. Qarab turing, mushu vaziyat ikki prezidentning, ikki davlat prezidentining suhbatining xarakterini, suhbatining mazmunini belgilab qo'yamdi qandoq. Bu yomon sezgir masala juma vatandosh. Diqqat qiling. Biz başta aytdik, vaziyat intayin sezgirlik ichidagi jimlik dedik. Tayvan meselesi degan mesele, Jungo meselesi degan bu mesele, aralıqda bir xabarni sizlarga yetkazdik mi yo'q? Rossiya sun'iy hamroh agentligi din tayyorlangan avatilgan xabar. Shunday xabarlar hozir vaziyat mana shunday. Vatandoshim, Alloh sizga umr bersin. Ashundaq kunlarni, siz bizni kutayotgan kunlarni ko'rishga nasib qilsa vatandoshim.